Qonun ustuvorligini, sud hujjatlari va boshqa vakolatli organlar qarorlarining o'z vaqtida hamda to'liq ijro etilishini ta'minlashda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi Majburiy ijro byurosi zimmasiga katta mas'uliyat yuklatilgan. Shu bois tizimda korrupsiyaning oldini olish, xizmat faoliyatini shaffof tashkil etish hamda fuqarolarga sifatli xizmat ko'rsatish ustuvor yo'nalishlardan biri sifatida belgilangan. Keyingi yillarda bu borada amalga oshirilayotgan islohotlar nafaqat xizmat samaradorligini oshirish, balki fuqarolarning davlat idoralariga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga ham xizmat qilmoqda. Xususan, byuroning Jizzax viloyat boshqarmasida ham korrupsiyaning oldini olish maqsadida kompleks chora-tadbirlar izchil amalga oshirilmoqda. Jumladan, korrupsiyaga qarshi ichki nazorat tizimi takomillashtirilyapti. Xodimlarning xizmat faoliyati doimiy monitoring qilinmoqda. Manfaatlar to'qnashuvining oldini olish, xizmat odob-qoidalariga qat'iy rioya etish hamda korrupsiyaga nisbatan murosasizlik muhitini shakllantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bundan tashqari, xodimlar uchun muntazam o'quv seminarlari, davra suhbatlari va targ'ibot tadbirlari tashkil etilib, ularning huquqiy madaniyati va mas'uliyati oshirilmoqda. Bugungi kunda jamiyatimizda korrupsiyaga qarshi murosasiz kurash, xizmat faoliyatida halollik va shaffoflik muhitini shakllantirish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Bu borada byuroning shaxsiy xavfsizlik boshqarmasi va hududiy bo'limlari tomonidan profilaktika, nazorat va tarbiyaviy ishlar tizimli ravishda amalga oshirilib kelmoqda. Eng avvalo, byuro organlarini yuksak kasbiy salohiyatga ega, vatanga sadoqatli, halol va pok vijdonli kadrlar bilan to'ldirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xodimlarni ishga qabul qilish jarayonlarida ochiqlik va shaffoflik tamoyillari ta'minlanib, nomzodlarning bilim va kasbiy salohiyati, ma'naviy, axloqiy fazilatlari hamda korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabati asosiy mezon sifatida baholanmoqda. Shuningdek, byuroning Jizzax viloyati boshqarmasi va tuman shahar bo'limlari tomonidan sud hujjatlari va boshqa organ hujjatlarining o'z vaqtida va samarali ijrosini ta'minlash maqsadida davlat ijrochilarini halol mehnati natijasiga qarab moddiy rag'batlantirish tizimi yo'lga qo'yilgan. Bu mexanizm vijdonan xizmat qilayotgan xodimlarni qo'llab-quvvatlash, ularning mas'uliyatini va manfaatdorligini oshirishga xizmat qiladi. Xodimlarning huquqiy bilimini muntazam ravishda oshirish maqsadida joriy yilda byuroning tarkibiy tarmoqlari hamda tezkor xodimlari ishtirokida 35 marotaba o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Shu bilan birga xizmat intizomini mustahkamlash va korrupsiyaviy xavflarning oldini olish maqsadida byuroning Jizzax viloyati boshqarmasi hamda tuman shahar bo'limlari xodimlari ishtirokida 60 dan ortiq profilaktik tadbirlar, shuningdek 50 dan ziyod yakka tartibda profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Ayni vaqtda har bir qonunbuzarlikka nisbatan murosasiz yondashuv ta'minlanmoqda. Xususan, prokuratura organlari xodimlarining axloq kodeksi talablarini qo'pol ravishda buzgan 5 nafar xodim byuro organlaridan bo'shatildi. Bu tizimda qonun ustuvorligi barcha uchun teng ekanligi, xizmat mavqei hech kimga imtiyoz bermasligini yana bir bor tasdiqlaydi. Bizning asosiy maqsadimiz har bir xodimda halollik immunitetini shakllantirish, korrupsiyaga nisbatan mutlaq toqatsizlik muhitini qaror toptirish va fuqarolarning davlat organlariga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlashdir. Zero halol kadr, shaffof tizim va qat'iy nazorat korrupsiyadan xoli davlat xizmatining eng mustahkam poydevoridir. Bugungi kunda byuro faoliyatida raqamli texnologiyalarni keng joriy etish shaffoflikni ta'minlashning eng muhim omillaridan biriga aylandi. Ijro ishlarini elektron shaklda yuritish, avtomatlashtirilgan axborot tizimlari, elektron ma'lumotlar almashinuvi hamda onlayn monitoring mexanizmlarining joriy etilishi inson omilini sezilarli darajada kamaytirib, xizmatlarning tezkorligi va ochiqligini oshiryapti. Natijada fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga ko'rsatilayotgan xizmatlar sifati yaxshilanib, ijro jarayonlarining har bir bosqichi yanada shaffof va nazorat qilinadigan tizimga aylanmoqda. Bugungi kunda Majburiy ijro byurosi tizimida korrupsiyaning oldini olishning eng samarali mexanizmi sifatida sohani to'liq raqamlashtirish, inson omilini qisqartirish hamda barcha jarayonlarni elektron boshqaruv asosida tashkil etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan 2024-yildan boshlab sud hujjatlari asosida ijro hujjatlarini elektron shaklda yuborish va qabul qilish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Bu orqali hujjatlar aylanmasida inson omili minimal darajaga tushirilib, har bir jarayon elektron nazoratga olindi. Shuningdek, 2025-yil 17-iyundan boshlab
ishga tushirilgan majburiyatlar reyestri ijro jarayonlarini raqamli platforma orqali boshqarishda muhim qadam bo'ldi. Mazkur tizim qarzdorlarning majburiyatlarini shaffof hisobga olish, ijro harakatlarini avtomatlashtirish hamda davlat ijrochilarining faoliyati ustidan samarali elektron nazoratni ta'minlashga xizmat qilmoqda. Bugungi kunda davlat ijrochilari zamonaviy planshet qurilmalari va body kameralari bilan ta'minlangan. Natijada ijro harakatlari real vaqt rejimida elektron tarzda qayd etilib, har bir prosesning qonuniyligi va ochiqligi ta'minlanmoqda. Bu esa xizmat faoliyatida shaffoflikni kuchaytirish, manfaatlar to'qnashuvini bartaraf etish va korrupsiyaviy xavflarning oldini olishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Raqamli texnologiyalar bu shunchaki zamonaviy yechim emas, balki adolat, qonuniylik va ochiqlikni ta'minlaydigan mustahkam poydevordir. Har bir ijro harakatining shaffofligini ta'minlab, fuqarolarning davlat organlariga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlash, eng muhimi korrupsiyaga qarshi murosasiz kurashishning ta'sirchan huquqiy va texnologik mexanizmi yaratilmoqda. Fuqarolar murojaatlari bilan ishlash ham byuro faoliyatining muhim yo'nalishlaridan biridir. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari qonunchilikda belgilangan muddatlarda ko'rib chiqilib, har bir murojaat bo'yicha xolis va qonuniy yechim qabul qilinishiga alohida e'tibor qaratilyapti. Sayyor qabullar, xalq bilan ochiq muloqotlar, virtual va ishonch aloqa kanallari orqali kelib tushayotgan murojaatlar tizimli ravishda tahlil qilinib, ularning kelib chiqish sabablari bartaraf etilishi yuzasidan amaliy choralar ko'rilmoqda. Majburiy ijro byurosi tizimida korrupsiyaning oldini olishning eng muhim omillaridan biri murojaatlar bilan ishlash tizimining ochiqligi, shaffofligi va qonuniylik tamoyillariga asoslanganligidir. Jumladan 2026-yilning 6 oyi davomida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining virtual qabulxonasi, Bosh prokuratura hamda Majburiy ijro byurosining ishonch telefoni orqali Jizzax viloyati hududiy organlariga sud qarorlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish bilan bog'liq bo'lgan jami 5485 ta murojaat kelib tushdi. Ularning 4168 tasi viloyat boshqarmasi tomonidan ko'rib chiqilib, 2597 tasi qanoatlantirildi. 1571 ta murojaat yuzasidan huquqiy tushuntirishlar berildi. 155 ta murojaatni ko'rib chiqish tugatildi. Eng muhimi, amalga oshirilgan chora-tadbirlar natijasida 2121 ta fuqaroning buzilgan huquqlari tiklandi. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, joriy yilning 6 oyida kelib tushgan murojaatlar soni o'tgan yilning mos davriga nisbatan 1025 taga kamaygani, aholi murojaatlarining o'z vaqtida va qonuniy hal etilayotgani, ochiqlik, shaffoflik, javobgarlik muhiti yanada mustahkamlanayotganining amaliy ifodasidir. Bugungi kunda har bir murojaat atroflicha o'rganilib, nazorat tartibida ko'rib chiqilmoqda. Bu esa xizmat faoliyatining inson omilini cheklash, mansab vakolatini suiiste'mol qilishga yo'l qo'ymasligi, korrupsiyaviy xavflarni barvaqt bartaraf etish hamda fuqarolarning davlat idoralariga bo'lgan ishonchini oshirishga xizmat qilmoqda. Byuro tizimida xodimlarni tanlash va ishga qabul qilish jarayonlarini shaffof tashkil etishga ham alohida e'tibor berilyapti. Nomzodlarni saralash ochiq tanlovlar asosida amalga oshirilishi, ularning bilim va kasbiy salohiyatini xolis baholash, xizmat davomida muntazam malaka oshirish hamda korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha maxsus o'quv mashg'ulotlarini tashkil etish xodimlarning mas'uliyatini yanada oshirishga xizmat qilmoqda. Shuningdek, ichki nazorat mexanizmlarini kuchaytirish, xizmat intizomini mustahkamlash va har qanday qonunbuzarlikka nisbatan murosasiz munosabatni qaror toptirish tizimning ajralmas qismiga aylangan. Bugungi kunda Majburiy ijro byurosi Jizzax viloyat boshqarmasida amalga oshirilayotgan islohotlarning bosh maqsadi fuqarolar manfaatlarini ishonchli himoya qiladigan, qonun ustuvorligi va adolat tamoyillariga qat'iy amal qiladigan zamonaviy hamda shaffof tizimni barpo etishdir. Zero korrupsiyadan xoli muhit, raqamlashtirilgan xizmatlar, ochiq muloqot va professional kadrlar uyg'unligi nafaqat ijro samaradorligini oshiradi, balki davlat organlariga bo'lgan ishonchni ham mustahkamlaydi. Shaffoflik ustuvor bo'lgan tizimdagina adolat qaror topadi. Adolat qaror topgan jamiyat esa barqaror taraqqiyot sari dadil odimlaydi.